Assalomu alaykum. Kamina kirillchada yozaman, lotinchada o'qiy olaman. Har ikki alifboni tushunaman, lekin lotinchada biroz qiynalaman. Mening bolaligimda kirill alifbosi ustuvor edi va hanuzgacha shunga o'rganganim uchun shu yo'nalishda shu alifboda ish yuritaman. Mendaylar esa juda ham ko'p, ya'ni o'rta avlod, katta avlod vakillari. Xo'sh, hozirgi yosh avlod qanday? Biz qachon lotin alifbosiga to'liq o'tamiz yoki kirillda qolganimiz yaxshimi? Necha yillardan beri rasmiy doiralarda, hukumat darajasida rus tili, hatto rus tili yoqda tursin, kirill alifbosida ish yuritib kelamiz. Vaziyat qachon o'zgaradi? O'zgaradimi, yo'qmi? Ilyos Safarov hamkasbimiz, assalomu alaykum. Bu mavzuda o'rganishlarni olib borgan va aytar so'zi bor. Marhamat. Bobur aka, haqiqatan siz aytgan holat, o'zingizdagi holat bugungi ko'pchilik vatandoshlarimizni ahvolini yaqqol bir ko'rsatib beradigan holat hisoblanadi. O'zi umuman o'zini tarixida bizchalik ko'p yozuvni almashtirgan xalq bo'lmasa kerak. 12-asrdan 1929-yilgacha arab alifbosiga asoslangan yozuvdan foydalanganmiz. 29-yildan 40-yilgacha lotin alifbosiga asoslangan yozuvda ish yuritilgan va 40-yildan 1993-yilgacha rus yozuvi kirill alifbosidan foydalanganmiz. 1993-yildan hozirga qadar so'zda lotin yozuvi ustuvor bo'lgan, kirill yozuvi ham amalda bo'lgan bir aralash tizimdan foydalanib kelyapmiz. Endi mana shu tarixiga to'xtalyapmiz. Aslida 1989-yil 21-oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqom berilgan paytda ham ko'pgina o'zbek ziyolilari lotin yozuvini amalga kiritish tashabbusi bilan chiqqan. Bu o'sha davlatimizni, xalqimizni jahonga, dunyoga tezroq o'zbek tili orqali integratsiyalashuvini ko'zlagan edi. Bu borada 1993-yilda ham hukumat tomonidan ma'lum o'sha qaror qabul qilindi, 95-yilda yangilandi va hozirgacha bu lotin yozuviga to'liq o'tish cho'zilib kelyapti. Endi bugun butun dunyoda juda ko'p davlatlar lotin yozuvidan foydalanadi va hatto o'sha boshqa yozuvdagi bo'lgan davlatlarda ham xalqlar ham lotin yozuvini to'liq tushunadi. Bu bugungi 21-asr texnologiya asrida ham tushunilishi qulay bo'lgan yozuv hisoblanadi. Qolaversa, o'sha kompyuterda terganingizda ham, texnologiyalarda terilganda ham lotin yozuvi, lotin harflari kirill yozuvini 3dan 1 qism joyini egallaydi. Bu har tomonlama qulay demoqchiman. Endi tariximizda nimaga kirill yozuviga o'tdik deydigan bo'lsak, o'sha 1940-yilda ham sovet tuzumi va ideologiyasi asosida majburiy tarzda o'tkazdirilgan edi va bu yozuvda, kirill yozuvida o'zimizni tilimizga xos bo'lmagan yumshatish i yoki ts bu umuman tushimizda ham ko'rmagan harflar ham, tovushlar ham paydo bo'lib qoldi. Umuman olganda, mana shulardan ham kelib chiqib aytish mumkinki, kirill yozuvi har qanaqasiga o'zbek xalqi, o'zbek davlatchiligi uchun mustabid tuzumni, mustabidlikni ifodalaydigan yozuv hisoblanadi. O'shandan qolgan bir qoldig'i. Hozir lotin yozuviga to'liq o'tishimiz kerak, ya sizningcha? 100%. Albatta. Bu qiyin bo'lmaydimi? Qarang, bir necha yillardan beri, mustaqil bo'lganimizdan beri hattoki, deyarli shunday deymiz. Darsliklarimiz, bog'cha bolalarga kitobchalar ham, maktabgacha bo'lgan yoshdagi bolalarga maktab darsliklarimiz ham lotin yozuvida chiqyapti, lotin alifbosida chiqyapti. Lekin rasmiy doiralar, hukumat doirasidagi turli o'sha qog'oz almashinuvlar, televideniya, ommaviy axborot vositalari, davriy nashriyot hammasi kirillda. Ikki avlodni ajratib qo'ymadikmi biz va bu qanchalik tuzatilishi qiyin bo'lgan, bir qancha vaqtni oladigan xato bu? Bilasizmi, Bobur aka, men hozirga kelib bu unchalik qiyin ish deb o'ylamayman. Endi buni tarixidan boshlaydigan bo'lsak, haqiqatan ham o'sha 93-yilda lotin yozuviga o'tish bo'yicha maxsus qaror qabul qilingandan keyin, qonun qabul qilingandan keyin ayrim joyda
xatoliklar ko'zga tashlandi. Bu ommaviy axborot vositalarida lotin yozuvini ommalashtirish bo'yicha ishlar yetarli darajada qilinmagani, odamlarni o'rgatish bo'yicha qo'llanmalar yoki o'quvlar yetishmagani, matbuotni tezroq lotin yozuviga o'tmagani, bu juda ham katta kuch yozuvga, lotin yozuviga o'tishda. Eng asosiysi rahbarlarimizni, o'sha mutasaddilarimizni qayerdan topshiriq chiqarkin, qayerdan topshiriq tusharkin, shunga qarab harakat qilaman. Men ob-havoga qarab kiyinishi bu borada juda katta muammolarni keltirib chiqargan. Tabiiy ob-havo bo'lsa ham mayli, lekin bu sun'iy ob-havo edi. Shunaqa. Men hozirgi savolingizga qiyin bo'lmasmikin degan savolingizga javob bermoqchiman. Bizda hozir xalq ta'limi va oliy o'rta maxsus ta'limi tizimidagi muassasalar ta'lim lotin yozuviga o'tib bo'ldi. Matbuotda ham bizda yetarlicha yaxshi tajriba bor. Mana Ma'rifat gazetasi adashmasam o'tgan yili edi. To'liq lotin yozuviga osongina o'ta oldi. Bir qancha vazirliklar, hozir yoshlar tashkiloti ham lotin yozuvida ish olib boryapti va hozir jarayon to'liq tayyor va pishib yetilgan deb o'ylayman. Bunga faqatgina fikrimcha tezroq revolyutsion yo'l bilan o'tib ketishimiz kerak. Evolyutsionni eplay olmadik. Eplay olmadik. Revolyutsion yo'l bilan tezroq o'tib ketishimiz kerak deb o'ylayman. Shunda-da Ilyos, revolyutsion bu doim qiyin bo'ladi. Ya'ni butkul siz o'zgartirishingiz kerak dunyoqarashingizni. O'sha harflar o'zgargani degani, bu sizning ongingizda ancha-muncha narsa o'zgardi degani. Mana bu qiyinchilik. Endi qiyin bo'lmaydi degan fikringizga qarshi chiqmoqchiman. Yaqinda men bir intervyu qildim mana shu sohaning mutaxassisi bilan. U kishi endi o'sha lotin yozuvi va davlat tiliga o'sha mutasaddilarni o'qitish bilan shug'ullanadigan markaz direktori. U kishi bilan suhbatlashganimda bir fikrni aytdiki, bizlar o'sha lotin yozuvini ham umuman deyarli tushunmaydigan mutasaddilarni chaqirib, ularni bir oy ichida o'qityapmiz va bir oy ichida ular to'liq o'sha lotin yozuvini o'rganib, maxsus sertifikat bilan ketyapti. Bu juda katta muammo emas degan bir fikrni aytdi. Endi ko'pchilik mana shu lotin yozuviga o'tish deganda bizni juda ko'p merosimiz bor, moddiy boylik, moddiy ma'naviy boyliklarimiz bor, ularni yo'qotib qo'yamiz degan bir fikrni aytadi. Umuman qo'shilib bo'lmaydigan fikr. Kim olib qo'yayapti ularni? Ular o'zimizniki va bugungi texnika yutuqlari bilan ularni to'liq o'sha lotin yozuviga ham o'tkazish mumkin tezda. Bu muammo bo'lmaydi deb o'ylayman. Yaqindagina o'zimni bir intervyum uchun ham o'sha mana shu lotin yozuvi masalasi bo'yicha katta bir mutaxassislardan biri olim telefon qildim. Telefon qilib domla yoki bir yil yoki ikki yilni ichida to'liq lotin yozuviga o'tyapmiz. Qaysi yozuv bilan o'tamiz? Amaldagi lotin yozuvi bilan o'tamizmi yoki qandaydir isloh qilinishi kerak bo'lgan yozuv bilan o'tamizmi? Fikringizni bildiring deganda shunaqa bir javobni berdiki, rosti juda ham alam qildi. Men hali ob-havo qaysi tomonga qarab ketayotganini, vaziyat qaysi tomonga qarab ketayotganini bilmayman. Shuning uchun qaysi vaziyat aniq bo'lsa, shu tomonga qarab bir fikr bildirishim mumkin deganga o'xshash yaqin bir fikrni bildi. Ya'ni o'z pozitsiyasi yo'q. Ha, shunaqa. Bu odamga juda ham alam qiladiki, biz ishongan olimlar, ya'ni biz mas'ul qilib qo'ygan va ishongan olimlar, shu sohani boshida turgan olimlarimiz mana shunday bir ikki tomonga ham o'ynaydigan aniq bir pozitsiyasi bo'lmagan javob bildirib turgandan keyin biz nima qilaylik degan bir savol tug'iladi. Shuning uchun o'ylashimcha, ular o'zi dastlab bir pozitsiyaga kelib olish kerakda mas'ullar. O'zi bilan o'zi kelishib olish kerak. Keling, so'nggi savol sifatida oddiy holatni olamiz. Men o'g'limga darslarni o'rgatmoqchi bo'lsam, bilim bermoqchi bo'lsam, avvalo lotin yozuvini bilishim shart. Chunki u lotin yozuvida o'qiyapti farzandim. Lekin buni men bilganim bilan juda ko'pchilik bilmaydi. O'rtada jarlik hosil bo'lyapti. Biz ularga ota sifatida va o'qituvchi sifatida bermoqchi bo'lgan narsalarimizning juda ko'p qismini bera olmay qolyapmiz. Chunki ular o'qiyotgan kitobni biz o'zimiz tushunmaymiz, o'qisak. Mana shuni qanday qilib yetsak bo'ladi? Eng oddiy hayotimizdagi misol. Yo'q, Bobur aka, bilasizmi, siz hozir juda katta muammo sifatida ko'tarayotgan masala aslida unchalik katta muammo emas. Mana ko'chadagi e'lonlarimiz juda ko'pchiligi yoki bo'lmasa
ish yuritishdagi mana lotin yozuviga o'tyapmiz. Ko'pchilik bu yozuvni mana tuman hokimliklariga boradi yoki bo'lmasa davlat idoralariga boradi. Kattalar ham bu yozuvni bemalol o'qiy oladi. Peshlavhalar ko'p lotin yozuvida. Ancha o'rganishdi. Bu ota va bola, aka va uka o'rtasidagi jarlik emas. Bu jarlik jarlik deb qarab bo'lmaydi buni. Allaqachon biz tushunib, o'qishga ham qiyin bo'lmaydigan holatga keldi bu yozuv. Ilyos, rahmat fikrlaringiz uchun. Qadrli tomoshabin, ko'rdingiz va umid qilamizki, bunday suhbatlar ko'p bo'ladi, bunday muhokamalar ko'p bo'ladi va nasib bo'lsa, bizning avlod, yosh katta avlod tezroq lotin yozuviga o'tib olamiz. Garchi qiyin bo'lsa-da.